Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hörmetli qarindaşlar, din ve hayat namının sohbet programımızga dikkat itibarыңlarını bergininglarni qizg'in qarshi olamiz. Programımızninki bugungi bölümüde taqvolik haqida to'xtalamiz. Men qarindoshinglar Abdul Qasim Ahmadi, programımızın bugungi aziz mehmoni ustoz Abdulahad Abziz. Programımız uchun qimmatli vaqtni taqdim qilgan Abdulahad hacım için chin qalbimizdan minnatdorligimizni bildiramiz. Abdulahad hacım bu Qur'oni Karim hadis sharifdagi oyat hadislardagi ko'rsatmasiga qaragan vaqtimizda bu taqvolikning rolining ne qadar muhimligini tushunib yetamiz. Endi sizlar shu jamiyatimizdagi qarindoshlarimizga shu taqvolik haqida biroz bir tushuncha berib o'tgan bo'lsa, chunki taqvolikning qalbi har xil odam har xil o'z oldiga tushunib qalblashtirib kelyapti. Endi bu taqvolik sal qarış bo'lmaydigan bir masala. Shu dunyodagi baxt saodatninki ochiqishi shu taqvolikqa bog'langan. Oxiratning Qur'oni Karim oyatlar bo'lsa, butun shu jannatmi taqvodorlarga, mu'min musulmonlarga yo'q Qur'on oyatlarida inchiqlik bilan kuzatadigan bo'lsak, shu jannatmi faqat taqvodorlarga mansub ekanligi namoyon bo'ladi. Ana shunday ekan Alloh taolo bir qancha oyatlarda bu inson bir xafalık, bir musibetlerge mubtala olsa, onun çıkış yolu mu? Şu taqvolik. Kimki şu taqvo olsa, anandan kim Allah Teala şu musibetlerden, şu krizlerden Allah çıkardı degan ayetler var. Şuna bu taqvolikni bilish her bir Müslümanlarınki mecburiyeti. Şuna özlerim şu taqvolik hakkında bunun lügat ıslah ma'nilerinden tatip tushuntirishdan başlagan bo'lsa, qani marhamat. Rahmat. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Taqvolik bu Arapçadan kelgan söz. Arapçada taqvo sözü viqoya sözüden keladi. Viqoya degan bir inson bir xatarga uchrab qolishdan saqlanish yoki bir xatar bilan o'zining orasiga bir parda qo'yish degan ma'nolarni tushuntirdi lug'at ma'nosi. Onun uchun buni saqlang'uvchilar deb ba'zi do'stlarimiz muttaqi yani deganda saqlang'uvchilar deb tarjima qildi, uni ko'rdim. Bu Turkiyaning olimlari ani bu qo'rqish degan gap bir qo'polroq kep qolgan insonga deb o'ylagan bo'lsa kerak. Endi bu taqvolik degan mas'uliyat tuyg'usi deb Qur'ondagi taqvo so'zini shunday tafsir qiladi. Ana bu taqvolik men buni jiq ma'nolarini o'ylandim. Buningda ham o mas'uliyat tuyg'usi desakmi? Saqlanğıcı yoki Allah'ın azabından saqlanğıcı desakmi? Bu Qur'ondagi shu öz resmi ifodasini insonning qalbiga bo'lgan ta'sirini yaxshi bermaydi ekan. Onun uchun ham biz buni shu bizningki olimlarimiz taqvolikni Allohdan qo'rqish deb tarjima qilyapti. Şu en muvafiq ma'no shu kanda shuni tanladim endi. Chunki taqvo Allohdan qo'rqqan odamda mas'uliyat tuyg'usi bo'ladi. O'zini har turli xatardan saqlay oladi. Undan keyin bu tilning egisi bo'lgan arablarning hamda tilni ishlatishiga qarasaqmi endi. Payg'ambarimizning vaqtida shundaqdi, hozirgi arablar shundaq bir odamni bir yomon ish qilayotganini ko'rsa ittaqulloh deydi. Ittaqulloh degan Allohdan qo'rq degan endi. Unda deganiki bu jonliq tilda ishlatilgan ma'nosi, shu tilni egasi shunday ishlatgan uchun shuni shu Allohdan qo'rqish taqvolik degan. Allohdan qo'rqqan odamda mas'uliyatini tunishim bo'ladi. Do'zaxdan saqlanishim bo'ladi. Başka kişiler eziyet qilishdanmi qo'l tortadigan bo'ladi. Demek Allah'ın qo'rqish ma'nosi ham munosib. Hamda Allah'dan qo'rqing desa, ya Allah'dan qo'rqish desa, shu yurak tigida rasmiy ta'siri ashadi. Nimasi?
Noğan bu takvalıkның kendi, hemmeyle takvalıkның ki yuqur degenlikdek taham içkirlep düşünüşke biz muhtaç. Bu takvalıkның menbeyi näde? Takvalıkның qanday qo'lga keldi bo'ldi? Takvalık nereden keldi? Bu sual naytı mühim. Bu meselemdir. Biz takvalık dep ketimiz. Hammadan Uyg'urchada o'lmalı takva dep o'tib ketgan. Bu takvalık nereden keladi? Yani Allah'ın korkuş desek, Allah'ın korkuş xuddi bir zalim padişahdan qo'rqqandekmi? Ya qanday bu korkuş? Onu bilishimiz kerak oldu. Bu muhabbet, yani Allah Teala'ga bo'lgan shu sevgi, chin qalbimizdagi muhabbatdan kelib chiqadi. Çünkü bir mümin degan Allah Teala'ga ishongan müminning dünyadaki en yaxshi ko'radigan, en sevadigan kishisi Allah bo'lishi kerak. Allah Resulullah hadis şuna deydi. Allah Teala'nı hem özünün balısından, ata-anasından, xotiniden, barliq narsadan yaxshi ko'rmaguncha mümin bo'lamaydi. Haqiqiy mümin bo'lgan bo'lsa, onun en yaxshi ko'radigan kishisi Allah bo'lishi kerak. Şimdi Allah Teala'nı shunday yaxshi ko'rgan odamning qalbidan da nima bo'ladi? Allah Teala'nın oldida bir xatolik ishlab Allah Teala'nın ki huzurda Allah'ını rencitip salamemek degan bir tuygu payda oldu. Bir adam degan bir narsani ata-onasini, xotinini, bolalarni yaxshi ko'rdi. Birisinin qattiq yaxshi ko'rgan chog'da, shu yaxshi ko'rgan kishini yaxshi ko'rgan ishini qiladi. Shuni rencitib qilishni xohlamaydi. Uni rencitib qolmaydi, uni yomon ko'rgan ishidan qochadi, saqlanadi. Bu Allah Teala'nın ki muhabbetimiz bizim mahbubimiz. Haqiqiy Allah olgandan şu Allah Teala'nı rencitib qo'ygan bir ishni qilib sanmaslik uchun undan kelib chiqadi. Yeni biri haya. Haya qilish. Şimdi haya qilish insanlar bayada mesela yomon ishni qilishni, ba'zi sat ishlarni qilishni inson haya qiladi. Haqiqiy haya Allah Teala'dan haya qilish bo'ladi. Çünkü Allah Teala bizni hamma ahvolimizni ko'rib turdi, bilib turdi. Allah Teala ko'rmaydigan hech qanday bir o'rin, hech qanday bir nima yo'q. Buning için ishimiz. Unda olgandan Allah Teala bizniki hatta qalbimizda o'ylaganlarimizni tatib bilib turdi. Shunda bo'lgan hamda bu bir gunohni, bir yomon ishni qilmoqchi bo'lgan odam bu işimni çokum Allah Teala gördü. Ben göremegenim bilen Allah Teala beni her halimni, her ahvalimni görüp durdu, niyetimni bilip durdu degan akide mustahkamlashganda, bu Allah Teala görüp tursak ben qanday bu nimani qil, bu ishni, bu gunohni qilmayman degan bir tuyg'u, hissiyat paydo bo'ladi. Qo'rqoqlik bu endi. Yani Allah Teala'nın korkuş degenimizin manası Allah Teala'nı rencitadigan ishni qilishdan o'zimizni saqlash ve Allah Teala hamma ishimizni ko'rib turgandan keyin Allah Teala'ni haya qilib, uyulib Allah Teala meni shu bütün ahvolimni ko'rib turdi deb bu tushunchaga insonda haqiqiy taqvolik shakllanadi demakchi. Ana afsus jamiyatimizda taqvo desalar, uning shakli tarafiga ketib qoladigan, shakli tarafidan tashqi salohiyatni qalaba ama taqvo ekan, taqvo emas deb qaraydigan bir ishlar bor. Qur'oni Karimda ko'rsatilgan taqvo mana haqiqiy bu taqvo. Ya'ni haqiqiy taqvolik Allohga bo'lgan muhabbatdan, Allohga bo'lgan sevgidan, Allah'ın bo'lgan haya qilishdan kelib chiqadi. Bu taqvolik yuqorida deyilgandek shu mas'uliyatni hamma o'ziniki Allah'dan qo'rqish, jannatdan sig'inish, do'zaxdan saqlanish ishlar mana bu yerdan ado topadi. Hani bu taqvolikda Allah Teala'nın shunday haya qilib, shunday qo'rqqan kishi mesela mas'uliyatini ado qilmaslikdimi
haya qiladi, qo'rqadi. Chunki men bir yerda ishlasam, ya bir narsa ustimga yuklangan mas'uliyat. Mening yuqoridagi va boshliqning oldi olishim mumkin. O ko'rmagan yerda uni har xil saxta ishni qilishi mumkin. Ammo Alloh taolaning u ko'rmagan bil Alloh taolo ko'rib turdi. Alloh taolo ko'rib turgandan keyin hamda Alloh taolo meni ko'rib turdi degan bizni kuchli qolgan chog'da o boshliqqa kerak yo'q. O mas'uliyatimizni ado qilmasak, to'g'ri ado qilmasak, o insonning oldidan qochib qutulgan bilan Allohning oldidan qochib qutulib bo'lmaydi. Shunga Ömer radhiyallohu anhuning vaqtida Ömer radhiyallohu anhu sutga suvni aralashtirmanglar deb bozorda e'lon qilgan. Keyin bu oqshimi Ömer radhiyallohu anhu mahallalarni cho'g'ilib, qahni qanday qiyinchiliklar va menga deyolmagan bir narsa bo'lsa hal qilaman deb har kechida ko'chalarni cho'g'layotgan. Bir ko'chani cho'g'lab ketib olsa bir uyda ana bola ikki o'ylarni gaplashayotganini işte anglasa anasi voy balam sutga suv qo'ygan sut avsin atganlik chiqib setishga tayyor bo'lsin deb shunday deydi. Degandan keyin qizi ana Ömer radhiyallohu anhu bizni sutga suv qo'ymanglar, qo'shmanglar deb to'sdi. Biz qanday bu sutga suvni qo'shimiz? Ömer bizni ko'maydi, nada Ömer. Sen qo'shara degan chog'da Ömer ko'rmagan bilan Ömerning Rabbi Alloh ko'rdi o. Buni Allohdan qo'rqish degan. Ya'ni haqiqiy shunday tuyg'u bizda bo'lsa, o insonlar ko'rmasimi? Hech kim ko'rmagan yolg'iz yerda qolsaqmi, yana biz Alloh taoladan qo'rqib, meni Alloh ko'rib turdi. Barliq ishimni Alloh taologa hisob berishim kerak deb bu yerda salafning biri, salaf olimlarining biri so'zi ishim keldi. Ilgari olimlardan birisi aytgan ekan. Bu kechalari tahajjud turish, kunduzlari nafl ro'za tutish, bu oson ish emas. Buning yo'qlarla bir odamning taqvoligini o'lchiga olmaydi degan ekanda. Haqiqiy taqvolik degan Allohning amrlarini ijro qilish, Allohning to'sqinlarini yenish, har bir ishida Allah meni ko'rib turdi deb ish qilishning o'zi taqvolik degan ekan. Endi amaliyotda bu taqvolik odatli ish emas endi. Bu taqvolikninki Qur'oni Karimdagi bu taqvolik buyurilgan amirlar, bu taqvolikninki ahamiyati haqida kelgan oyatlardan bir qancha oyatlarni taqdim qilib o'tgan bo'lsam. Endi taqvolik haqida men Qur'onda iznib nurg'un oyatlar va taqvolik haqida faqat Alloh taolo hamda Allohning amri. Yani biz yuqorida degandek bir qilishga tegishli ish nima ish qilishga Alloh taolaning buyurgan buyruqqa taqvolik. Yani Alloh taoladan qo'rqish Allohning amri. Şu fattaqullaha degan, yani Allohni qo'rqinglar degan amir buyruq bilan kelgan oyat 29 dana oyat bor Qur'onda. Endi bu yerda o oyatlarni o'qib vaqtimiz yo'q. Men bu yerda bir ikki oyatni tanladim, ikki surada. Shuni o'qiyaylik. Undan keyin Alloh taolo sura Anfal'ninki 5'da bizga taqvolik amr qilib shunday deydi. Auzubillahi minash-shaytonir-rojim. Fattaqullaha va aslihu zata baynikum va ati'ullaha va rasulahu in kuntum mu'minin. Allah'tan qo'rqinglar. Aranglarni isloh qilinglar. Va Allohga va Rasulullohga itoat qilinglar. Oyatning oxirisidagi bağlıqçı söz nəhayət təsirlik in kuntum mu'minin deydi. Eğer mümin bolsanlar o işini qılın deydi. Yani sen eğer ben Allah'a işini ben, peygamberge işini ben, kıyamet günü işini ben deyotgan bolsam, ben mümin, ben Müslüman deyotgan bolsam, Allah'ın korkusu gerek. O Allah'tan korkmay, o görünüşte ibadet kılgandek, Müslümandek görengen bilen Allah Teala'dan korkmasa, o yok ya adam kömüge ya da her xil günahını kıldı. Her xil yamanlıklarını, insanlığa her xil eskiliklerini kıldı. Şunun için bir yerde eğer şu müminlikinle rast bula olsa,
mümin bo'laversanlar Allohdan qo'rqinglar. Allohdan qo'rqqandan keyin endi islomninki musulmonlarni baxt saodatga erishtiradigan eng muhim masala qarindoshlik. Qarindoshlik. Bu qarindoshlar bir-birini yaxshi ko'rish, bir-biriga yaxshilik qilish, bir-birini aldamaslik, bir-biriga dushmanlik qilmaslik kerak. Bir-birini yo'lash lozim. Agar endi insoniyatchilik endi do'stlarning orasida bir nima bo'lib qolsa, va aslihu zata baynikum. Aranglarni tuzitinglar. Isloh qilib Alloh taolo taqvolik qila bag'lavadi-da buni. Allohdan qo'rqinglar, ya'ni bir ishinglar. Taqvolikninki amaliyatan. Agar siz haqiqiy taqvo bo'lsangiz ana shuni. Va endi taqvolikninki yeni amaliyatan Allohga itoat qilinglar. Alloh taolaning amri ikki. Qiling degan buyruq bor. Qilmang degan nahiy bor. Alloh taolo qiling degan buyruqni kuchimizdan yetishicha hammani qilish kerak. Bu taqvolikning alomati. Alloh taolo to'sqan ishlardan hammani yenish kerak. Nafsi xohishimizning kayniga kirib, azroq ba'zi manfaatlarni ko'zlab Allohning amridan to'sqan ishlarni qilsak bo'lmaydi. Rasulullohga itoat qilish kerak. Rasulullohning bizga ko'rsatgan sunnatiga. Ana oyatning oyig'i. İnnemal mu'minuna allazina iza zukirallohu vajilat qulubuhum. İnnema yani haqiqiy mu'minlar shundaq zotlarki ular Alloh zikr qilinsa, Alloh degan ism tilga ilinsa, qanday bo'ladi? Vajilat qulubuhum, qalblari titrab ketadi. Allohninki azamati, Allohning jaloli, Allohning ulug'ligini his qilganlik jihatdan yuraklari titrab ketadi deydi. Ve izâ tuliyat aleyhim ayatuhu. Eğer onun Allah Teala'nın ayetleri okup verilse, Allah Teala Kur'an'da onu dep verilse, zâdethum imana. Onun iman tekimi kuşluğunda, tekimi ziyadeleşiyor. Ve ala Rabbihim yetevekkilun. Ve ola Allah Teala'ya tevekkül kıldı. Allah Teala'ya tevekkül kıldı diyen ne gap? Allah Teala'ya tevekkül kıldı diyen biz cık nasilde Allah Teala'ya işinimizdeyimiz yani. Tevekkül degan aşı işenciningki chin qalbiga o'rinlashganligining belgisi işenci qilish. İşinish iman. İşenci qilish. Bu tevekkül. Allah Teala şu mesela Allah Teala bizga rizq berdi deymiz. Kasallik shifolik beruvchi Allah deymiz. Azıcık naslda Allah Teala'nın bu ağzımızdan çıkargan çağda işini ben deymiz endi. Ama şu Cahil hikaye vaxtida o çağda ketib qalgan yali olib qolibdi. Shu çağda masalan Abu Bakr roziyallohu anhu Bedir g'azotida Rasululloh Alloh taologa duo qilib endi urush boshlandi. Kishilar musulmonlar bir necha 13 adam shahid bo'ldi. Bir necha musulmonlar shahid bo'lgandan keyin o kofirlarning soni jiq Müslümanların sahne az Resulullah dua kılıp duasında sen eğer muşu bir uç adamını mağlup kılsan sana da yeryüzünde ibadet kılıp adam kalmaydı degen. Şu çağda Resul Abu Bakr radıyallahu anh kolunu tutup ya Resulullah endi boldu. Allah Teala aslında herkes anda bergen verdisini kalmaydı. İşenci yani tevekkül. Muşundaq derecede. Endi bu takva qilguvchilar nima ish qilibgan? Allazina yuqimuna salah. Ular namozlarini o'z loyiqida barpo qiladi, ching tutadi. Va mimma razaqnahum yunfiqun va bizning bergan rizqlarimizdan infoq qiladi. Kambag'al, ojiz, muhtoj kishilarga. Endi natija ulaika humul mu'minuna haqqan. Yani şular mı şu yukarıda hakiki takvadarlıkmış işte hakiki müminmiş mi? Allah Teala bizi davet etti. Hakiki müminmiş o. Şular. Oğlan ne bağımda? Allah Teala oğlan kandan mükafat verdi. Ma işini kısa makul. Lahum derecatun inde Rabbihim. Oğlan'a Allah Teala'nın dergahıda derece kat âli mertebeler var. Ve mağfiretun ve onlardan sadır olan bazı günahlar varsa onu Allah Teala affı kıldı ve rızkın kerim ve onlara yaxşı rızık. Bu dünyada mı Allah Teala yaxşı rızık verirdi? Ahirette mi Allah Teala onlara yaxşı rızık verirdi? Anda bir sure Hac'ın ki
birinchi ikkinchi oyatida yana Alloh taolo bizga taqvolikqa amr qilib shunday deydi: Ya ayyuhan nas ittaqu robbakum. Ey insonlar, sizlar Robbinglardan, Parvardigoringlardan qo'rqinglar. Nimishqa? Inna zalzalatas saati shay'un azim. Bizning hayotimiz bu dunyo emas. Bizning hayotimiz o'lgandan keyin oxiratda boshlaydi. Oxiratdagi qiyomatdagi hamda bu zalzala, qiyomatdagi titrash, qiyomatdagi bu tavrash, bu shundoq ig'ir, shundoq qattiq ish edi. O qiyomatga ishini men deb qo'ygan bilan yetmaydi. Qiyomatningki ahvoli andoq bizningki tasavvur qilganimizdan qat-qat yuqori. Buni Alloh taolo sifatlab mana: "Yawma tarawunnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at." O gün, o qiyomat kuni shundoq bir kunki, sen o kunda bola emitayotgan ayolning shu balasi hadab yig'lab boquvchi, voy deb yugurib balasini quchog'iga olib emitayotgan ayolning bolalarini tashlab, bolalari yig'lavotsin, bolalari bilan qarshi olmay qoladi. Shunday bo'lganini ko'rsan deydi. Nimishqa? Qattiq ahvolning ig'irligi. Va tada'u kullu zati hamlin hamlaha. Hamildor ayollar shu qiyomatning azobining qattiqligidan balasini tashlatadi. Bo'ynini ajakiradi. Balasini va taran nasa sukara. Bütün insonlarni shu behush bo'lib ketgan ko'rsan. Va mahum bisukara amlat ular mas emas. Ya'ni mas o'tgan bilan ichib mas bo'lib qolgan emas, ammo mas bo'lib ketgandek ko'rsan. Nimishqa? Valakin azaballohi shadid. Alloh taolaning azobi bak qattiq. Shuning uchun Alloh taolani qanaqa qilishga qo'rqish kerak. Alloh taolo rahmatda, marhamat, shafqat qilishda bizga onamizdimi mehribon? Kechirsin. Shundoq marhamatlik zot. Lekin u shunda ulug' zotning azobimi qattiq. Onun uchun iymonning ikki narsaning o'rtasida xavf va reja. Alloh taoladan qo'rqish kerak va Allohning rahmatini umid qilish kerak. Bu Allohning rahmatiga erishishimizningki vasilasimi Allohdan qo'rqish. Alloh taoladan qo'rqqan vaqtimizda ondan keyin biz bütün dunyodagi dunyolik ishlarimiz shu nimaga Allohning sizib bergan siziqiga kiradi. Shu bo'yicha ma'noda. Anda mangan vaqtimizda ondan keyin biz Alloh taolaning rahmatiga loyiq bo'lgan bo'lamiz va bizningki bütün ishlarimiz durust yo'lida bilan haqiqiy mu'min bo'la olamiz. Endi shu qaraydigan bo'lsak atrofimizda nurg'unlagan odam har xil xafalik, har xil mushkulliklardan shikoyat qiladi. Her adamninki o'zining beshida nurg'unlagan xafaliklar bor. Buning chiqish yo'li Qur'oni Karimda deydi zaten Alloh taolo taqvolikqa odamga bir chiqish yo'li beradiganligini. Mushkulliklarning asosiy sababi taqvosizlikdan kelib chiqadi ekan. Bu vaqtda bir ochiqlanmaslar. Endi taqvolik yuqorida biz dedik mana Alloh taoladan qo'rqish. İşte Alloh taoladan qo'rqmagan odam her türlü ishni qildi. İnsanlar eğer şu Allah'ın korkmagan adamdan yaman ishni qilishda, zalimlikda, şu yırtqich hayvonlardan o'tib ketadi. Çünkü yırtqich hayvonlar onun tabiati shunday o o'zining tabiatining sirtiga chiqmaydi o'ladi. Ama insonga Alloh taolo aql bergandiki, bu aqlni shu kishilarga zulm qilish uchun, kishilarga har türlü azab oqibatni keltirish uchun hil-mikr hamma narsaga aqlni ish qilib, aql kuchi bilan birlashganda bu Allohdan qo'rqmagan insonning qo'lidan har türlü yomonlik keladi. Bu yomonlik kelgandan keyin hamda bu jiq ishlarningki, gunohlarningki, masalan, bu xatoliklarning ta'siri qilgan odamning o'zi bilan qolmaydi. Boshqalarga o'tadi. Boshqalarga ziyon yetkazadi. Onun uchun o gunohni qilgan odamning beshiga har turli yomon ishlar, har turli qiyinchiliklar, xafaliklar, balo-ofatlar kelib chiqadi. Shuning uchun Alloh taolo
Şu an Allah Teala'dan korkan adam şu Allah Teala bizge bakaga peygamber evetip, kitap evetip, bizge mao to'g'ri mao xato deb tushuntirmaydi. Shu bizni baxtlik bo'laylik, qiyinchiliklarga, xafliqlarga qolmaylik deb. Biz şu Allah Teala sizib bergan yo'lda haqiqiy ma'nosak, hamma işte Allah Teala'dan qo'rqsak, bütün xafliqdan qutulamiz. Ondan keyin mana Allah Teala'dan qo'rqmagan odam nima? Bütün korkunçluğu besip aldı. Nimişka insanın tabiatida korkuş etken narsa bazen. İnsan özünün tabiatida mesela qancha padişah en çok padişah olib kelsa, padişahdan tushib ketam demakki deb qo'rqidi. Birisi kelib uning uchun shu davlatining ichidagi hamma odamni bostirib, zulm qilib yashaydi. Bir padişahlikni saqlab qolish uchun. Ticaretçi olsa ticaretin kasatılab qalandığı ziyan tartib qalam demakki deb qo'rqidi. Dehqon olsa nimam hosul alanmay qalam demakki deb qo'rqidi. O'quvchi imtihon o'tadi. Bu har turli qo'rqish bor insonda. İnson tabiatida Allah Teala yo'q. Agar inson haqiqiy Allah Teala'dan qo'rqib rasmiy taqvolik bo'lsa, shu qo'rqinchdan hammadan qutuladi. O çağda ko'ngli xotirjam, ko'ngli rahat. Bizde bir gap bor, o'zini so'rgan qozini oldiga borib turdi aytgan. O'zini so'rgan, o'zining mas'uliyatini ado qilgandan keyin, unda gunohi binasi yo'q qozini oldiga. Yaqinda shu nafsi kasalliklar nimasiningki bir mo'min bir doktorning taqririni ko'rdim. Ondan şu Allah'dan qo'rqqan odamda onda ızdırap, iklenish, bir narsaning ko'nglida har xil xayim xatarlardan nim qilish andishalar bo'lmaydi ekanda. Çünkü o birini yo'qotganda tavakkul bor. Alloh ishilishi bor. O'zi ham qilib qo'ymagan Allohning rahmatidan umid bor. Bu temkinlik bilan ham işte najih bo'ladi ekan. Aksicha iymoni ojiz yoki iymoni yo'q odamlarda sizlargandek podshoh bo'lib kelsin, har qancha mansab bo'lib kelsin, uning hayoti davomli bir xil iklenish, qo'rqish ayda bo'lganlikdan bu odamda nurg'unlagan kasalliklarning paydo bo'lganligi u ayrim bir tema. Yani bu taqvolikninki foydasi zaten bu dunyoda inson uzuk. Taqvo yaşagan inson dunyoda mı ko'radi, oxiratda mı ko'radi. Endi bu haqda yana qanchalik to'xtalsak bu gayetli bu vaqt bek jiq ekan. Vaqt munosabati bilan bu qadar yetarlik. Endi bu taqvolikninki foydalari ustida ruj qilinmaslar. Taqvolikning foydalarining hammasini Qur'ondan oyatlardan tanlab chiqib, jiq foydalarini tep chiqdim. Endi böyle oyatlarni akaga vaqtimiz az, shuning uchun men shu foydalarni o'zim ham o'qiyman. Bo'ladi. Oyatlarni do'stlarimiz Qur'ondan ko'rib oladi. Birinchi taqvolik Allah Teala'dan qo'rqish. Taqvolikninki foydasi Allohning muhabbatiga erishish. Allah Teala'ni biz yaxshi ko'ramiz dedi Qur'on yuqorida. Bu Allah Teala'ni yaxshi ko'rganligimizdan Allah Teala qo'rqimiz endi yaxshi ko'rganligimiz uchun ranjitib qo'ymaydi. Biz şu Allah Teala'dan qo'rqqan vaqtimizda Allah Teala bizning do'stimiz. Allah o çağda Allah Teala'nın muhabbetiga erişken bu. Allah'ın buyruğlarından qilib, to'sqanlarni yenib, kishilarga eskilik qilmay, osonlik qilmay, o'zining mas'uliyatini tunib yashagan ekan, o Allah'ningki tabiiy yaxshi ko'rishiga nail bo'ladi inson. Avliya Allah diyor şu an. Allah'ın dostları, Allah Teala onların dostusudur. İkincisi hem de Allah Teala'dan korkan kişi ahirette olsun, dünyada olsun Allah'ın rahmetiga erişidir. Yuqorqi oyatda ko'rdik. Allah Teala bu dünyada yaxshi rizq berdi. Ahirette cennet bilan mukofotlaydi. Rahmetiga erişidir. Üçüncüsü Allah Teala'dan korkan kişi Allah Teala'nın yardımıga erişidir. Bu dünyada bir xafalıqqa tushib qolsa, Allah Teala herkes onu tashlab qo'ymaydi. Onunga yordam qilib, onunga bir chiqish yo'li, onunga bir yordamchi keltirib berdi. Dördüncüsü, Allah Teala'dan korkan kişi dünya ve ahiretteki xavf, endişe, korkuşlardan qutuladi.
ko'ngli huzur, xotirjam. Shunga bu Yevropada bu taraflardagi odamlar o'zini o'ltirib oladi. Shu Allohdan qo'rqmaydi-da, Alloh iymoni yo'q, tavakkul yo'q, Kamera meishet turup o'zini o'ltirib oladi. Xafalık qalsa o'zini o'ltirib oladi. Ondan keyin 5-incisi Alloh taoladan qo'rqqan kishining qalbi yoriydi deydi. Qalbiga Alloh taolo bir nur ato qiladi. Qalbi yoriydi. Buning bilan bütün oldiga kelgan ishlarninki to'g'ri, noto'g'ri xatosini oson tushuna oladigan va to'g'ri yo'lda mingib xato yo'lga ketmaydigan. Ilgiriklarni so'zlar ekan. Bir odamdan maslahat olmoqchi bo'lsa-mu, taqvo odamdan maslahat olsa, o taqvo odamni Allohning nuri bilan ko'rdi deydi. Ya'ni uningki bir narsaga diagnoz qo'yish nisbati boshqalarga qaraganda yuqori, qalbi nurliq bo'lgandan keyin. Hozir mesela tafsir şu neçe yüzyılın oldida o'tib ketgan, taraqqiyotli yo'q vaqtda o'tib ketgan tafsir olimlarining Qur'onning tafsir degan gaplari hozir haqli texnologiya texnikaninki nimasi o'tirib chiqadi degan gap. Shular Allohning nuri bilan ko'rib degan gaplardir shu. Bo'lmasa ularning tadqiqot uskunalari yo'q. 6-cı Allah Teala'dan korkusunun ki paydası insanını şeytanını yanıtkan güç verir. Bu belki muayyen. Yani bizde birinci nefsimiz var. Bizim yaman işe öndep durduğun. Onun üstündeki şeytan var. Bu düşman uxlasa uxlaydı, su uxlasa uxlaydı, düşman uxlamaydı diye bir atasöz var. Bu şeytan hergiz bizni azdurmayı, aram tapmaydı. Adem Aleyhisselam'dan tartıp müminler. Hani şeytanga, nefske onu yenip onunki gepiga kirmey iş kılışı asan bir iş emas. Onun için Allah Teala'dan hakiki korkan kişiye Allah Teala şu şeytanı yenişke güç kuvvet şeytanı musallat kılmaydı. Yardım kılıdı. Şunun olan şeytan onu yenilmeydi. Şeytan yenilmese o doğru yolda mağalayımız. 7. Allah Teala'dan korkusunun ki paydası hem de Allah Teala kıyamet günü Allah Teala'nın huzurunda çok mükafatqa erişidi. Vel akibetu lil muttaqin. Yani yaxşı akıbet muttaqilerge Allah'ın korkan kişilerge has deydi Allah Teala. 8. Allah Teala'nın korkan kişinin rızkı keng boludu. Onun aldıda her xil yaxşılıklarını işke içildi. Allah Teala onun yolunu keng kıldı. Bu ayet kerim, bu ayetin zaten ayetin çıkan xulası bu. Emniyet hayat tecrübemizden kıraatimiz. Bazı taqvodor birodarlarniki ishlari ma'lum sinaq qildan keyin sinaq o'tib ketgandan qalsa hamma ishlar oson bo'lib Alloh o'ylim g'oyatni rizqlaridan kengroq qilib berayotgan. 9. Allah Teala'nın korkusunun paydası Allah'tan korkan kişinin qiyinchiliklari hal oldu, işleri oson bo'ladi. Allah Teala'nın osonlik berdi. Bu ayet var. 10. Allah Teala'nın korkan kişinin düşmanının üstüden g'alaba qildi. Ve onların hile mekir yamanlıklardan kutulup kaldı. Allah Teala Peygamberimizge mi şundak düşman karşı mümin yardım kıldı. Ondan kiyinki müminlerine şundak yardım kıldı. O tarihte görülgen. Hakkında bir işte şu askerler takva bolsa onun galibi kelgen. Şu iş kıldık Allah takvalıktan çetnedi, mağlubiyet üzlengen. 11. Takvalıkның paydası dünya ve ahiretteki yaxşı akıbet Allah Teala'dan korkan takvalarga məxsus şunga xas qılgan Allah Teala. 13. Takvadarlar vəz nəsihətdən faydalı deydi. Doğru yolga hidayetke mağdur. Yani bir insan diyenler hatalık buludu. Hata bazı fikirlerini kılsa, birisi nasihat kılsa takva insan olsa hem benim yaxşılığım için nasihat kıldı, nasihatini kabul kıldı, doğru yoluna aldı. 13. Takvadarlık evliyalarının sıfatı. Yani, ve Allah Teala'ya yakın buluşunun yolu şu takvadarlık buludu. 14. Takva
hamda bendini Allah Teala'ga yakınlaştırdı. Çünkü Allah Teala'nın ki takvadar bendi bilen ağlıqıdaki ölçem şu takva bilen bolur deydi. Kim qanchalik takvası kuchli olsa, qanchalik qo'rqsa, şu Allah'a en yakın bo'lgan, muqarrab bo'lgan bo'ladi. 15-si Allah Teala'nın qo'rqish bendining Allah Teala'ga ulashadigan yo'l ozuqi. Sure Bakara'da var. Yolga ozuq qilinglar, haqiqiy ozuq taqvodorlik deydi. 16-si Allah'tan qo'rqish amalning qabul bo'lishini sababi. Biz amal ibodatlarni qilamiz, amalimiz qabul bo'ldimi, bo'lmadimi? Onu Allah Teala taqvodor mo'minlarning amalini qabul qildi. 17-ci paydası Kur'an-ı Kerim Allah'tan qo'rquvchilarga xush xabar bulab kelgan. 18-ci paydası kıyamet günü Allah Teala'nın qo'rquvchilarning do'stligidan boshqa hech qanday do'stlik qolmaydi. Kıyamet günü hammadan bizga dushman bo'lganda faqat Allah'dan qo'rqqan kishilar do'st bo'la oladi. 19-si haqiqiy qazanuvchilar, ya'ni mukofotga erishuvchilar, haqiqiy nijotlikka erishuvchilar taqvodorlar, Allah'dan qo'rqqanlar. 20-si Allah'tan qo'rquvchilar Allah'ın rahmetiga erishgan kishilar bo'ladi. 21-ci Allah'tan qo'rquvchi payg'ambarlarning sifati Allah'dan qo'rqish. Payg'ambarlarning sifatini o'zlashtirgan bo'ladi. 22-ci Allah'tan qo'rqish bandaning qiyomat kuni najot tepishining sababi. 23 Allah'tan qo'rqish gunohlarning mag'firat bo'lishining sababi. Agar bir xatolik o'tkazsak, Allah Teala gunohimizni afv qildi. 24 izzat, sharaf faqat Allah Teala'nın qo'rqish bilan bo'ladi. 25 Allah'tan qo'rquvchilarga Allah ilm yo'lini ochadi. 26 Allah'tan qo'rqishninki savobi jannat bo'ladi deb mushulni tanladik. Bunun ayetleri hem de vakit münasebeti bilan okumadık. Rahmet, Allah razı olsun. Hürmetli qarindoshlar, Cenab-ı Allah'tan her birimizin üzümüzge veselerge takvalık tileş bilen programımızı bir de ahırlaştırımız. Programımızga diqqatinglarni bergininglarga chin ko'nglimizdan rahmat aytamiz. Bu programni to'g'ri ilish, tarqitish ishlari bilan shug'ullanib kelgan qarindoshimiz Adiljonga ham minnatdorligimizni bildiramiz. Xayr, xo'sh, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.